Nexia 2 doim legenda, to'g'rimi? Do'stim, qayerdasan? Meni olib ket bu yerlardan. Nima? Nima bo'ldi senga? Iltimos, shoshil, yig'layapman. Nexia oy xavotir olma, hozir yetib boraman. Nexia oy men yetib keldim. Hozir men seni ustaxonaga olib boraman. Mana shu yer bo'lsa kerak. Bu yerlar ancha ezilgan, ehtiyot bo'lish kerak. Oldingi tomonlarni ham tekshirib chiqaylik. Yaxshi, men bu tomondan arayman. Rahmat sizlarga usta aqalar. Do'stim, garajda xursand bo'lib o'tiribmiz. Katta trassaga chiqib poyga o'ynaymiz. Start. Man kelyapman. Poyga boshlandi. Men oldinda ketaman. Tezroq katta trassada quvashamiz. Ha, quvlaymiz. Bu juda qiziq.